Og'ir kunda sinarkansan, to'g'risan, sinarkansan, o'zing shunday o'ylasang. Do'stlar seni qidirar va sen o'zingni o'ylasang. Bo'pti, tugab bitdi bu deb qochishadi yiqilsang. Aslida nodon o'zingsan shundaylarga siqilsang. Balki endi shamollarga dosh berish vaqti kelgan, chunki doim mo'jizaga sabrlilar erishgan. Ortimizdan kimdir nima nimadirlar deyishgan. Yuzma yuzga aqli yo'qlik tegmaganga tegishgan. Quchoq ochib ko'rishishni ifodasi oqibat. Chetdan ko'rinadi to'g'ri go'yoki go'zal sifat. Uyg'onishni vaqti keldi, uzoq uxladingmi, a? Necha yuzlab zarrachadan sen dunyoga kelding, a? Axir omad shunda emasmi, yo'q, sen omad deding, a? Mehnatsiz orzu qilgansan, umidlaring so'ndimi? Sen слабый bo'lsang agar, yoningda hech kim qolmaydi. Hamma tark etar shu on, hech kim seni eslamaydi. Ota onang duo qilib charchamaydi, bo'pti xo'p. Lekin ular omadingni uzoq kutib qoldi ko'p. Uyg'onishni vaqti keldi, uzoq uxladingmi, a? Necha yuzlab zarrachadan sen dunyoga kelding, a? Axir omad shunda emasmi, yo'q, sen omad deding, a? Mehnatsiz orzu qilgansan, umidlaring so'ndimi?